9 million 400 ga baraka bo'ldi. 9 million 400 ga, 4 million 700 ga yaxshi, ammo arzon ama. Bo'ylari o'sgan ekan, bo'ylari ham 80, 87 dan chiqaveradi. Tishi qo'zi. 4 million 700 dan baraka bo'ldi. Trevesi ham 60 kilodan kelaveradi, ammo iliklar yo'g'on ekan bittasi. 9 million 400 ga olganga ham sotganga ham Xudo baraka bersin. Assalomu alaykum Bozor Yangilik kanalining obunachilari va kanalimiz mehmonlari, aka ukalar. Biz Farg'ona viloyati Qo'qon qo'y bozoridamiz. Hafta kuniga shishanba 30 dekabr, Xudo xohlasa, akalar syomkalar boshladik. Bittadan laklar bosib turamiz. Lak bossangiz, поддержка qilgan bo'lasiz. Alloh rozi bo'lsin. Xudo xohlasa, yangi yil arafasi bo'lib, bozorda qo'ylar ancha kam mana. Xudo xohlasa mana. Beshovini nechi pulga berib yuboramiz, beshovini? To'rt bo'lsa berib yuboramiz. Sal insof bilan tushing. Sizda insof bor. Qancha tushay? 42 dan, 42 dan. Qoplaverammi? 4 million 200 dan. Xolis. Hayır, 40. Ammo qo'y sotishda har hafta yaxshi insof bilan sotyapsan man. Sifati yaxshi ekan mana. Bo'ylari shu 75, 76 dan. Treves 50 kilo balandroq kelaveradi. Bittasi bo'g'ilib qoldi, Xudo xohlasa mana. Mana shu yerda ham yaxshi qo'chqorlar bor ekan, bozor ancha kam ammo. Baraka bo'pti ham shekilli ammo. Ey hoji aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qo'ylar tugadi shekilli, Ha, bugun? tugadi, kelayotgan yangilarni. O'zingizga qaysi qo'ylarni sotdingiz? Qo'radan sotdim, 10 ta. Ha, yaxshi. Bu nechi pul ekan mana shu? Assalomu alaykum. Bayramlarla kirib kelyapsiz. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sotib yubordingiz shekilli? Berdim. Nechi puldan bu? 47,5 dan berdim. Mana bitta qolibdi shekilli. Ochda pul sanab oling, taklay. 4 million 700 mingdan baraka. Bola. Oling o'zingiz. Taklayim men. Mana 4 ta oldim, 4 ta. Ko'rib olinglar-chi. Bir Birodar. hafta 10 kun garantiya beramiz, sog'lom bu. Yaxshi, haydi. Charchovi bor, sog'lom. Assalomu alaykum. Bahrom tog'a, bormisiz? Sizni endi ko'ryapmiz sizni. Nechi puldan baraka bo'ldi? 4 million 750 dan baraka bo'libdi. Ammo yaxshi, boqsa bo'laveradi. Ko'chati, sifatlari yaxshi ekan. Bo'ylari shu 80 santimetrdan chiqaradi, 80 dan mana. Живой вес i shu 55 kilodan 60 kilogacha mana. O'zi katta ekan mana ichida mana. Baraka bo'lgan joyida bu. Bozor ancha bugun odam hayvon kam. Mana Xudo xohlasa Asl akada savdolar qattiq. Andijondan Asakadan mehmonlar kelishdi Asakada. Mana shu qo'ylar hammasi baraka bo'lyapti. Hozir 46 dan so'rashyapti, ozgina qo'shing deyapti. Otaga beringlar, otaga, ya, yoshni hurmat qilinglar. Hurmat qilyapti. 4 million 600 dan asakali ota olaman deyishyapti. Sotuvchi 46 dan tushmayapti. Hech bo'lmasa 47 dan qilib bering deyishyapti. Qo'ylarni o'rtacha kilosi 60 kilodan kelaveradi. Undan past kelmaydi uni. Shu 60 ta atrofida 57, 58, 60, 62 kilogram mana. Savdolar o'ta qattiq. Mana qo'ylar mana Xudo xolasa baraka bo'ldi to'g'lim berganga. Xudo xolasa Nozimjonga bo'ldi mana. Xudo xolasa shu uka sotdi otlarni. Oting nima edi uka? Ha, Bobur sotdi, Bobur. 4 million 700 ming so'mdan. 10 tasi bir joyga. Bularni ham trevesi 60 kilo atrofida mana. Yo'g'on yo'g'on qo'zilar ekan. Shu 60 ta atrofida hammasi baraka bo'ldi. Beringlar, na qilmanglar. To'g'ri berganga baraka bo'ldi mana. Mana shu qo'zilar quyuq suyuq 4 million 700 dan mana. O'zi bir joyga baraka bo'ldi. Olganga ham, sotganga ham Xudo baraka bersin. Bularni shiriklari bormi? Bor, bor. Shiriklar bor ekan. Bularni bo'yi pasti 80, baland 83, 84 santimetr chiqaradi. Yemlashga tayyor, badani ola go'sht. O'rtacha вес i 60 kilodan. Xudo xolasa mana. Chiqarib berak Sardor aka mashinga. Chiqarma, ertadan chiqaraver. Tashqarida turib turing, rais bu. To'g'ri berganga, to'g'ri berganga. Qara, Nodir aka. Qaytar, qaytar, qaytar. Qirq olti yarimdan baraka bo'ldi. Hammasi Asakaga. Ravshan aka, assalomu alaykum. Bormisiz? Ko'rinmiz. 46,5 qimmat emasmi? 46,5 gazi ham uzun. 46,5 hammasi. Keta bo'ldimi? Assalomu alaykum. Bormisiz? Ko'ramiz. Baraka bo'l. 46,5 baraka bo'ldi, Xudo xolasa. 12tasi bir joyga. 46,5. Hammasimi? Hali olganimizda yaxshimidi? Xudo barakasini bersin. Olganga ham, sotganga ham. Asakaga ketdi, Asakaga. Shu otaxon ketdi, shu otaxonga. Asakaliklar shu amakini tanisalar bir yozinglar. Amaki olishdi, Xudo xolasa mol ham boqish ekan. Shu ota YouTube'ni ko'rib kelishdi. Xudo xolasa olganga ham, sotganga ham Xudo baraka bersin. Akalar bugun ham bir yozinglar. Shu ota bizni Asakadan ko'rib kuzatayotganlar. Qo'qon qo'y bozorida kim qayerdan kuzatadi bir yozinglarchi, o'qib ham maza qilaman. Haqiqatda endi bu gap. Baraka bo'lgan joyda 12tasi bir joyga mana. 60 kilodan kilolar. Trevisiga shunda. Bular nechi puldan baraka bo'ldi? 6 tasi 4 milliondan 48 bo'ldi. 4 million 8 shunisi arzon bo'ptimi? 4 million 800 ga mana. Bu qo'ymay. 64 63 kilo kilolar. Bular 4 million. Bular ham arzon 4 milliondan. Sizniki 46,5dan bo'pti. 4 milliondan baraka bo'ldi. Olganga ham sotganga ham Xudo hozir insof bilan sotyapti shu odam uni. 4 Like bosib milliondan. qo'yingizlar, like. Like bosinglar, like. 4 milliondan baraka bo'ldi bular. Xudo xolasa bugun shu yangi yil ikkinchisi metani problemasiga ko'p cho'ponlar qo'yapti. Yordam berib yuboring nima? Bozorda yarmi xolos. Uchta iynavala, uchta so'liq. Nechi pullandingiz? Oltidan. Balla so'liq qo'chqor. So'liq, ha. 5,5dan bera olasizmi? O'tib beramiz ozgina. Xudo xolasa mana uchta iynavala 6 milliondan kam bor deyishyapti. O'tib beramiz deyishyapti. Telefon qilaverasizlar. Uchta iynavala. Iynalari yoshi yaxshi, juda qari emas ammo. Kitisha? Ikkovi kitish. Kitishda. Telefon nomeringizni yaxshilab aytingchi. 99lik 834 96 67. Telefon qila olasizlar, Xudo xolasa uchta iynavala. Mana ikkovi kimdan ekan ikkovi? Ikkovi nechi pul ekan ikkovi? Oxirgi narxini aytingchi, yopishtirib. 9ga bo'lsa berib yuboramiz. 4,5 milliondan. 4,5 million, 9 millionga sotdik deyapti. Ikkita qopda 44dan sheriklarni sotdik. 44dan sotilib şeylar. Bu yerda kitishi ham nechta ekan kitishi? Nechtasi kitish? 4tasi. 4ta kitish qo'chqor bor ekan. Izzatjon, to'g'ri nechi pul? Mana uni 6 million 200 ming qildi mana shuni aka. 6 million 200 ga berilma. Bularchi? Bular savdo bo'lgan yo'q. To'g'ri bitta qo'ymi? To'g'ri, yo'q. Bu alohida, bu to'rttasi boshqa. Bitta qo'raman. Ha, bittasi boshqa ekan. Bular nechi puldan bular? Bular menimcha 6,5dan kam bor deyapti. 6,5dan kam bor. Uchovini, ha? 6,5dan kam bor deyapti ekan. Buni bitta 7 ga, buni 7 million kam bor ekan. Egasi telefonda gaplashyapti, Xudo xolasa. Assalomu alaykum. Yopishtiray, nechi puldan? Hammasi qo'chqor sovliq. 2 million 900 dan. Qo'chqor sovliq bormi? Qora aka, 8 ta qo'chqori bor, 4 ta sovliq 4 ta bor. so'liqchasi bor. Sal tushadi, 2 million 700 dan tushadimi? Mana ularga qarang. Yoshi 1,5-2 oyga. Bari yaltirab. Birorta bildirib bermasasi yo'q. Bitta munosi bor, buni qolaveradi bu. Qo'chqor. Qo'chqor bu. Puli yengil. 2 million 900 dan narx aytishyapti. Telefon qilaverasizlar. Buni qo'zilar qarang. Sal kami ham bormi? O'tib beramiz. Ha, Telefon aytishingda. 88lik 757 22 21. Telefon qilsang dastlabki qilib berishadi. Ikkovsi nechi pul ikkovsi? Buni qo'zini qulog'iga qarang. Ikkovi nechi pul? 20 21. Ikkovsi nechi pul? Ikkalasimi? 3 milliondan bo'lsa ketaveradi. Qo'chqor 3 sovli. milliondan bo'lsa mana qo'chqor, mana sovli. Bitta qo'chqor, bitta sovli. 3 milliondan bo'lsa ketdi. Vodiy bo'ylab dastlabkasi. Telefon qilsang dastlabki qilib berish ekan, xudo xohlasa. Qo'qon qo'y bozoridamiz. Bozorda holat. Bular egizakmi? Nechi pullar egizaklar? Yopishtirib ayta oling narxini. Maqsad sotish. Dangalimi? Dangali. 25 million kam bor. Ha, egizaklar 12 milliondan. Yopishtirib 22 millionga berasizmi? Qo'shadilar. 22 millionga bo'lmadimi? Ikkoviga bitta qo'shqabda sovla, rosa qadam qo'y. Chi yurgizingchi ko'ringlarchi ballarni. Muhammad Ali oxirgi narxini aytavering, maqsad sotish, telefon qilishadi sizga. Nechi pulga beramiz? 25 million. Kami bor, ha, 6 ta bosh. 22 ga berasizmi? Qo'shsa beraman. 23 berishsin. 23 ga 22. 23 berishsin, gap yo'q. Dastlabkasigacha qilib beraman. Dastlabki qilib beradi 22 ga bo'lsa zo'r. Bittadan sovla, bittadan qo'chqor, ikkovniki ham. Bunisi 4 tish, bunisi endi 4 tishdan 6 tishga o'tyapti. Buni bolalari ana, ikkovniga bitta qo'chqorda sovliqdan. Qo'ylar Ballari shu yoshi 15 kunlik bormi, 15 kunlik? Bittasi 15 kunlik, bittasi 10 kunlik atrofida, mana uniki mana. Qarang. Xudo xohlasa 6 ta qo'yni O'zlari 23 millionga beramiz deyishyapti. Bitta bolani boqqanaqa boqyapti. Ikkovsi bir xilda mana. Bitta katta, bitta kichkina emas. Idishlarni ham bitta ko'ring mana, idishlari ham o'ziga yarashadi mana. Telefon nomeringiz nechi? Yaxshilab aytingchi. 95lik 071 96 96. Egizlar nechi puldan egizlar? Bo'g'ozlarmi? Bo'g'ozlar. Bo'g'ozda 7,5 milliondan, aka kami ham bor. Bir joyga. Oldi 20 kunda boshlaydi tug'ishdi aka. Oldi. Kech qolgani ham mana shu fevralda o'rtalariga. Buni yurgizingchi, aylantiringchi ko'raylikchi. Hammasi uchinchi qorin bir joyda. Mana yelinlargacha qarang, mana yelin so'yapti. Oxirgi narxni ayting, oxirgi narxni nechi puldan beramiz? 6 million 800 dan ketaveradi bir joyga. Dastlabkasi ichida. 6 million 800 dan narx aytishyapti, telefon qilaverasizlar. 7,5 milliondan deb olib turib, dastlabkani hisobini gapirmayapmiz. Mana bozorda realniy gap 6 million 800 ming so'mdan dastlabkasi shuning ichida. Tishi nechta bo'ladi tishi? Qana uchinchi qorin 6 tishi. Yo'q, tishi hammasi. sakkiz tishi ham Yo'q, bormi ichida? 8 tishi birorta ham yo'q. 8 tishi birorta ham yo'q. Hozir qo'chqorini qolib o'tdi. Qo'chqor bozori turibdi hozir, baylab qo'ydik. Sariq qo'chqordan zo'ri qo'shilgan. Aloqaga chiqaverasizlar Muhammad Aliga, xudo xohlasa sog'liqlar sifati yaxshi olma. Kelib ko'rib olsa ham bo'laveradi, sifati, ko'chati yaxshi olma, telefon qilsa aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa akalar biz Qo'qon qo'y bozoridamiz. Mana qo'ylar ham kelibdi. Jonivorlar mazasi yo'q. Hamma. Kina bo'ladigan bo'lsa, hammang boshda xudo bor ey. Qaysi qaysi aka? Endi Nechi pullar hammasi? hisobini olib Hamma savdo qilyapti. 42 dan oling deyapti, oluvchi 41 dan deyapti. Sotuvchi 4 million 700 dan deyapti hamma. Hamma savdo bo'lyapti. 41 dan so'rashyapti. Manimcha bermasa kerak. Ziyon qilaman deyapti. Sabboy. Hajba. Quloq bersa jon suhbati bo'ladi. Sotsadan ketasizlar tugatib. Bir yarimdan bo'lyapti. 40 Yo'q, qo'y endi 50 mingdan bor bo'ladi. 41,5. O'sha Bo'ldi. qanchadan? Iltimos, yangilar qo'ytar. Tekrar edi pas, tekrar. Hoji, 41,5 bo'ldi. Men masalan sizga pul sanash Men bo'yicha 42 dan berasan. Men to'xtab turing. 41,5 bo'ldi. Siz ham tobim kuymaydi, Manimcha 41 dan bermaydi. 42 dan bersa ham arzon. 42 dan bersa ham arzon. Odam. Bunda 42 dan arziydi. Yo'q, xolos. To'xtab turing, Rahmon aka. 42 dan berasan. Meni sindirmay ber agar mayli. 50 to'xta, 50 mingdan meni shu aka olmasa men ketaversin. Ber, bo'sh. Ketamiz. Bo'ldi, men qara. Norozimisan? Men qara, to'xta, norozi bo'l. Mening bitta degan foydam, yo'lning ustida bo'lsa o'zim olib ketdim. 42 dan olavering. Kelib turib. O'sha qo'ylar ichida yurgan qo'chqorda aka bu ham. Nechi pul beramiz buni? Aka 10 million baho aytyapman. Qancha kami? 8 millionga kelyapti savdosi aka. 8 millionga bermayapsiz. Qo'ydi ichida yuribdi aka, qo'ydi. Sortilyapti ko'ring. Razrezlarga qarang, qo'ydi. Yo, yaxshi, sifat yaxshi. 8 millionga berilmayapti. Shu bo'yi 90 dan, bo'yi 92, 93. Tishini ishlatishi. Ikki tish. Kilosi ham 90 kilo keladi ama. Mana shu qo'chqor kimdan aka? Nechi pul bu? 11 million. 11 million. Yaxshi ekan o'sha. Ariya qo'chqor ekan. Savdo bo'lmadimi aka? 11 million deyishdi, savdo bo'lmabdi ama. Ochiladi, hozir setkadan. 3 ta semiz qo'chqor 15 million qilishyapti. Qo'ylar trevisi shu bir 65 kilo atrofida, ammo badani o'ta semiz ama. Hoji aka 6-7 oy boqdim deyishyapti. Shu 6 oycha boqilgan qo'ylar go'shti 37-38 kilodan go'shti bor ama jonivorlar semiz aka ama. Qassobxonaga so'ysa ham, marosimga so'ysa ham ama zo'r chiqadi. Bo'yi 85, живой вес 65 kilo atrofida ama. Ammo jonivor semiz aka ama. 4-5 oy boqilgan kamida. Jonivor yaxshi 38 kilodan kilolar cho'p bemalol. Hoji aka nechi bilan narx aytyapsiz bularni? 6 dan o'zim 6 dan. Sherigini sotdim 5,5, 5 million 452. Ammo yaxshi boqdi. Necha oy boqdingiz Hoji bobo bular? Buni qo'ziligida 2 million 600 dan oldim. 6 oy bo'libdi, 7 oycha, 6 oycha. 9 oy bo'ldi. Yaxshi boqibsiz ammo. 38 kiloda yuki bor, 38, 37 kiloda. Yaxshi, Xudo xolasa bunaqa yoshda kamdan kam bunaqa semiradi qo'ylar. Yaxshi, oldi qo'li qiyshib ketmadi bu yemga deyman. So'ysiz ham 38 kilo kam kelmaydi ammo. Bittasini o'zimga so'yib oldim. Necha kilo keldi? Rosa 40 kilo keldi. Ha, shu bo'lar xuddi shunaqa. Xudo barakasini Katta bersin. o'zimga so'yib oldim, 40 kilo keldi. Uyga so'yib oldim. Ha, bittasi 40 kilo kelibdi ammo. Men 38 kilodan ko'rdim bularni ammo. Bittasini 5 million 400 ga olishdi. Ikkita qo'chqor nechi pul ekan aka, katta qo'chqorlar? 12 dan. 12 dan. Jonivorlar oma katta ekan, aka o'yin. O'n 2 milliondan kam bor. Deyishyapti, bittasi 100 kilo, bittasi 110 kilo kelib qoladi. Bunisi kattarog'i, bunisi kichkinami. Bunisi 100 kiloga borib qolsa, bunisi 110 kilo kelib qoladi. Ular yo'g'on ekan. Ikkovini ham oldi katta, orqasi kichkinami. Tishi ham 4 tish kilo, 4 tish. Bo'ylari bittasini bo'yi shu 98 chiqaveradi. 1 metr ham chiqib qolsa kerak, bittasi 95 chiqib qoladi ammo. Yemlangan qo'ylar ekan. Mana bittasi o'ta zo'r ekan. Metr chiqaveradi, metr katta ekan jonivor. 4,5 milliondan baraka bo'pti. Yaxshi, Xudo xolasa. Qo'y kam, 4,5 milliondan mana sotilgan joyida. Qo'ylarni kilosi 55 kilo atrofida 55, past 50 kilo, baland 55 kilo. Bu yaxshi, bo'ylari o'sgan 85 santimetr atrofida. Mana oltovsi 7 ta qo'y baraka bo'ldi. Oxiri 42 dan 4 million 200 dan shular arzon bo'ldi ammo. Bo'yi, sifati yaxshi, ko'chati ham yaxshi, 4 million 200 dan. Ey, bakang, mana uni ko'ring, mana yo'nala yo'lidan. Bular shundan bo'ldi-ku. 42 dan bo'ldi. Sardor aka bu yetsin bu. Bekorga bo'pti ammo. Jizzaxda Anvar akaga salom. 4 million 200 dan arzon bo'pti. Mana shu qo'ylar mana. 5 oy, 6 oy boqsa, Xudo xolasa har qanaqasi 3 oy boqsa ham foyda kiraveradi uni. Bo'yi ham shu 80 dan 85 santimetrgacha ham. Kilosi ham to'g'ri kelaveradi. Ha, so'ysa ham bo'laveradi, badani ham yaxshi mana. Ichida ikkita kattasi ham bor. Shu olasi eng kichik ekan. 4 million 200 dan. Dastlabki ham ichida bo'ldi. Dastlabki pulini ham bir oyda bersalar kerak. Dastlabki ichida bo'lib 4 million 200 dan. 4 million 200. Ha, yaxshi ammo. Bo'yi, ko'chadi, hamma 3 million 600 dan savdo bo'ladi. 3 million 600 dan. 3 million 600 dan savdo qilsa ozgina qo'shing, sal pastroq qilyapmiz. To'g'ri kelmayapti deb turgan joydan mana. 3 million 700 dan berib qo'ysa kerak uni Somiddin aka. 50 mingdan bo'lsa berib beraman. 3 million 700 dan manimcha oling deyapti. 18,5 million bo'ladi. 18,5 million 37 dan. Qancha bo'ladi? 37 dan 18 million 500 bo'ladi. 18,5 million berishadi, bering. 38 dan bering mayli dedim. 38 dan qilib bering Somiddin aka. Men ham ko'p aytgan yo'qman. Kelishtirib aytyapman. Bering Somiddin aka. Oling, oling, oling. 18 million 500. Hamma yo'q to'g'ri kelaveradi. Bo'yi ham, sifati ham, narxi ham. Qo'ylar menga yoqqan joy gaz o'zi. Kilosi ham shu 45 kilodan 46 kilo bemalol kelaveradi. Ha, badan sal pastroq, badan sal pastroq. Har